Alaykum assalom. Yaxshi qiz, qatga ekan? Uncha dodam zamondan qolgan qo'shiqlarni eshitmasangiz. Ha, o'tiring. Bundoq bir zamonaviy qo'shiqlardan qo'yib berarsiz o'zingiz. Men eshitadigan qo'shiqlarni siz tushunarmidingiz? Ha, tushunmasak, tushuntirasiz-da. Ish qilib sizdagi asalli ayiq polvoni yo'qmikan? Yana bir bosib o'ldirib qo'ymasin mani. Men ayiq polvonlarga qiziqmayman. Men bitta o'q bilan o'ljasini topadigan burgutlarni yaxshi ko'raman. Unda tanishib qo'yaylik. O'tkir ko'zli lochin Nodirbek Hamidov. Men esa musichalik beg'ubor, beozor Zarinaman. Tanishganimdan xursandman unda. Bu musichaga o'xshamayapsiz-ku.